samarqandda aliment to'lamagani uchun ushlangan o'ttiz to'rt yashar erkak ichki ishlar bo'limi hibsxonasida o'ldi mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar samarqand viloyati qo'shirobod tuman qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi navbahor qishlog'ida yashagan o'ttiz to'rt yashar orif nazarov tuman ichki ishlar bo'limida vafot etdi beshinchi iyul kuni jasadi oilasiga topshirilgan nazarovning ota onasi uning ichki ishlar bo'limidagi kaltaklanishdan o'lganini aytmoqda ozodlik gaplashgan samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi mulozimi esa aliment to'lamagani uchun qidiruvga berilgan nazarovning yurak xurujidan o'lganini iddao qildi o'zbekiston bosh prokuraturasi ozodlik so'rovidan bir necha soat o'tib mahalliy matbuotga bergan bayonotga ko'ra mahbus to'rtinchi iyul kuni tuman hibsxonasida tutqanoqdan o'lgan o'zbekiston ichki ishlar tizimida qo'lga olingan va so'roq qilinganlarga nisbatan jismoniy bosim ko'rsatish xususan qiynoq qo'llanilishining jiddiy muammo ekanini o'tgan oy oxirida prezident mirziyoyev ham tan olgan va bu jarayonni to'xtatishga qaratilgan hujjat va qarorlar chiqargan shunga qaramay ichki ishlar bo'limi hibsxonasida qiynoqlar qo'llanilayotgani xususan ularning mahbus o'limi bilan tugayotgan holatlari rasmiylarning o'z e'tiroficha ko'payishda işte davom etmoqda sakkizinchi iyul kuni ozodlikka orif nazarovning o'limi haqida xabar yuborgan yaqinlari bu fojianing qachon va qanday sodir bo'lgani haqida hozirgacha o'zlariga hech kim aniq rasmiy ma'lumot bermaganini bildirdi beshinchi iyul yakshanba kuni uchastkavoy meni qo'shrobod ichki ishlar bo'limiga chaqiryapti borsam ikkinchi etajdagi bittasi o'zini tanishtirmay turib akam haqida so'roq javob qildi juda qo'pol ohangda xuddi jinoyatchi bilan gaplashgandek gaplashdi nima gap desam akangni aliment to'lamagani uchun ushlashganda tili orqaga tortib o'lib qoldi deydi qachon qayerda qanday o'ldi boshqa biror ma'lumot berishmadi marhumning ukasi maruf nazarov bu xabardan ota onasi butunlay shokka tushgani ular nima bo'lganini anglamay turib o'likni ko'mishga majbur bo'lishganini aytarkan bunday dedi akamning ikki oilasi ham o'xshamagan ikkalasidan uchta bolasi bor ishsiz edi ba'zida mening yonimga savdoga yordam berib yurardi asosan samarqand shahriga borib mardikorchilik qilardi bir oycha oldin yana samarqandga ketgan edi uni shaharda mardikor bozorda ushlab qo'shrobodga olib kelishgan uchastkavoyning gapiga gə qaraganda u qo'shrobodga kelganda tirik bo'lgan qachon olib kelishgan qachon aynan qayerda o'lgan hech narsani bilmaymiz o'lgandan keyin ekspertizaga yana samarqandga olib ketishgan bizga xulosasini berishmadi o'likni beshinchi iyulda qo'limizga tutqazishdi o'sha kuniyoq ko'mdik ozodlikka yuborilgan video murojaatda marhumning yaqinlari ichki ishlar bo'limidan o'ligi chiqqan o'ttiz to'rt yashar orif nazarovning o'z ajali bilan o'lganiga ishonmasliklarini aytadi xususan orif nazarovning soppa sog' bo'lganini ta'kidlagan otasi qo'shrobod tuman ichki ishlar bo'limini o'g'lini urib o'ldirganlikda aybladi assalomu alaykum samarqand viloyati prokuratura xodimlari men nazarov orifni otasi bo'laman nazarov orif bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilda tug'ilgan o'n to'qqizinchi iyulda shu vaqtgacha o'ttiz yoshgakir o'ttiz besh yoshga kirdi shu vaqtgacha hech qanday sog'ligi haqida бalnitsada yotmagan hech qanday kasallik bo'lmagan hech qanday nima bo'lmagan так samarqand nimasidan qo'shorvod tumani ichki iş ishlar uchastka noziri tovib o'g'lim orifni o'ldirib urib samarqand viloyatiga e, mordga jo'natib jo'natib o'likni olib ketinglar deb bizlarga xabar beryapti uchastka noziri hasanov ashurov hasan ashurov hasan, hasan bizlarga ertalab <tuk> kelib o'ligini ode turib beryapti o'g'lim orini o'ligini shahardan olib kelib nima joyiga qo'ydik sakkizinchi iyul kuni samarqand viloyatiga borib ekspertiza klas xulosasini so'raganimizda samarqand viloyat ekspert nimalari xulosani bermadi bizga shuning uchun bizga mana shu o'g'lim orifni nima xulosasini nimlarni qilib bersangiz so'rayman prokuraturalardan ichki nimalardan? ozodlik sakkizinchi iyul kuni orif nazarov o'limi tafsilotlariga oydinlik kiritish maqsadida o'lim tafsilotlariga bevosita aloqador mahalla uchastka noziri hasan ashurov bilan bog'landi savolni eshitishi bilan mobil telefonini o'chirib qo'ygan nozir keyingi qo'ng'iroqlarga umuman javob bermadi samarqand ichki ishlar boshqarmasining ozodlik bilan shaxsi ochiqlanmaslik sharti bilan gaplashgan mulozimi orif nazarovning aliment to'lamagani uchun qidiruvga berilgani ortidan ushlangani va ichki ishlar bo'limi hibsxonasida o'lganini tasdiqladi birinchidan u qidiruvdagi shaxs bo'lgan o'lim sababi yurak xuruji shu bu vaqtning o'zida tez yordam chaqirib muolajalarga qaramay vafot etgan yuragida muammo bor ekan aslida har bir vafot etgan shaxs ekspertizadan o'tkaziladi agarda xodimlarning aybi bo'lganida prokuratura zudlik bilan jinoyat ishi ochar edi jinoyat ishi ochilgani yo'q dedi samarqand ichki ishlar boshqarmasining voqea tafsilotidan bevosita xabardor mulozimi u mahbusning ichki ishlar bo'limidagi kaltak oqibatida o'lgani haqida oilasi bildirgan iddaoni rad qilishga urindi xavotir olmang bu andijondagi holatga o'xshash emas samarqand ichki ishlar bo'limida qiynoq qo'llay xodimlar yo'q ichki ishlar bo'limi mulozimi orif nazarov o'limi yuzasidan qo'shirobod tuman prokuraturasi tergovgacha surishtiruv o'tkazayotgani boshqa ma'lumotlar xususan o'tkazilgan sud tibbiy ekspertiza xulosasini ham prokuraturadan so'rashni tavsiya qildi ozodlik sakkizinchi iyul kunning birinchi yarmida bosh prokuratura matbuot xizmatiga qo'shrobod tuman ichki ishlar bo'limida so'roq paytida sodir bo'lgan o'lim holati bo'yicha ma'lumot so'rab murojaat qildi kunning ikkinchi yarmida mahalliy nashrlarda paydo bo'lgan bosh prokuratura bayonotida orif nazarovning hibsxonada tutqanoqdan o'lgani aytildi bayonotga ko'ra nazarov voyaga yetmagan farzandlariga aliment to'lamaganlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha qo'shirobod tuman sudi ajrimi bilan ikki ming yigirmanchi yil o'n uchinchi may kuni qidiruvga berilgan prokuratura bayonotida yozilishicha nazarov ikki ming yigirmanchi yil ikkinchi iyulda ushlanib qo'shrobod tuman ichki ishlar bo'limining vaqtincha saqlash hibsxonasiga joylashtirilgan va to'rtinchi iyulda soat yigirma birlar atrofida to'satdan vafot etgan marhum orif nazarov to'rtinchi iyul kuni soat o'nlarda ko'zlariga turli narsalar ilon chayonlar ko'rinayotganini aytib hibsxona xodimiga shikoyat qilgan shundan so'ng tuman tibbiyot birlashmasi psixiatr narkologi abduvohidov hibsxonaga chaqirilgan u bemorga surunkali alkogolizm abstinek sindromi tashxisini qo'yib ikki mahal galapril tabletkasini berishni tavsiya qilgan orif nazarov hibsda saqlanayotgan hujra kuzatuv kameralari video yozuvlari ko'zdan kechirilganda ham bemorda talvasa kuzatilgani ma'lum bo'lgan orif nazarovning yaqin qarindoshlari ham unda oldindan tutqanoq kasalligi bo'lgani u avval tez tez bu kabi talvasa holatlarida bo'lganini bildirgan murda mutaxassis ishtirokida tekshirilganda ham tananing tashqi tarafida tan jarohatlari aniqlanmagan deyiladi bosh prokuratura bayonotida bosh prokuratura bayonotidan so'ng ozodlik qayta bog'langan marhum yaqin orif nazarovda tutqanoq kasali bo'lgani haqidagi ma'lumotni inkor qildi biz bunaqa gapni aytmaganmiz dedi marhumning ukasi orif nazarov oilasi marhumning dafn qilinishdan oldin olingan videosini ozodlikka taqdim qildi bu videoda marhum tanasida bo'ynidan to qorin pastki qismigacha qilingan vertikal tikish borligi o'ng qulog'i orqasiga ham shunday tikish tushgani va undan qon sizib chiqayotgani ko'rinadi videoda marhum tanasida biror qiynoq izlari yoki shubhali jihatlari bor yo'qligi borasida fikr bildirishni so'rab ozodlik o'zbekiston huquq tizimi mutaxassislaridan biriga murojaat t qildi videoni ko'rgan mutaxassis marhum tanasidagi tikishlar uning tibbiy ekspertiza uchun yorib ko'rilgani belgisi ekanini bildirdi marhumning urib o'ldirgan o'ldirilmaganini tasdiqlash uchun o'lim sababini aniqlash kerak bu sababni ekspert o'z xulosasida o'likni yorgandan keyin yozadi muammo ana shu xulosaning qanchalik obyektivligi bilan bog'liq ular ko'pincha ichki ishlar bo'limi va prokuratura nimani yoz desa shuni yozib beradi bu o'likni yorib bo'lib o'lim sababi o'z o'zidan yiqilish natijasida olgan jarohat yoki yurak xuruji deb yozib berish ehtimoli juda katta aslida so'roq paytida orqa bo'yin tepasiga gardaniga qattiq urilsa boshiga qon quyilib bo'ladi lekin boshiga urib o'ldirishgan bo'lsa ham yuragi ushlab qolib boshi bilan yiqilgan deb soxta xulosa yozish holatlari juda ko'p sud med ekspertiza bunday xulosa berganidan so'ng o'lim bo'yicha hech qanday jinoyat ishi ochilmaydi hammasi bosdi bosdi bo'lib ketadi joriy yil o'ttizinchi may kuni o'ttiz ikki yashar abdukarimov andijon shahar ichki ishlar boshqarmasida qo'llanilgan qiynoqlar oqibatida vafot etganidan so'ng ichki ishlar tizimidagi zo'ravonlik muammosini yana bir bor jamoatchilik muhokamasi markaziga tushdi bu o'lim ortidan andijon shahar ichki ishlar boshqarmasining uch nafar xodimi mansab vakolati doirasidan chetga chiqish qonunga xilof ravishda hibsga olish gumonlanuvchini qiynoqqa solish hamda shafqatsiz muomala qilishda ayblanib qamoqqa olindi bu voqea arafasida yigirma to'qqizinchi may kuni bosh prokuraturada prezident mirziyoyevning tezkor qidiruv tergov va jazoni ijro etish faoliyatida qiynoqning oldini olish tizimini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasiga bag'ishlangan brifing bo'lib o'tgan edi unda o'zbekiston tergov va jazoni o'tash muassasalarida qiynoqlarning ko'payib borayotgani e'tirof etilgan xususan bosh prokuror o'rinbosari svetlana ortiqova ikki ming o'n yettinchi yilda yettita ikki ming o'n sakkizinchi yilda o'nta ikki ming o'n to'qqizinchi yilda esa o'n oltita qiynoqqa solish jinoyati qayd qilinganini aytgan edi mahalliy matbuot svetlana ortiqovadan keltirgan iqtibosda so'nggi uch yilda huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan qiynash qo'rqitish va boshqa tazyiqlar qilinganligi yuzasidan yetti yuz ellik yettita ariza va xabarlar kelib tushgani ularning o'ttiz uchtasi ya'ni to'rt butun o'ndan to'rt foizi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgani aytilgan ozodlik gaplashgan ichki ishlar vazirligi tizimi mulozimi bunday e'tirof va qarorlarga qaramay qiynash qo'rqitish va boshqa jismoniy tazyiq holatlarining kamaymaganini aytadi qarorlar chiqariladi ko'rsatmalar yuborilaveradi lekin unga hech kim amal qilmaydi sababi hozir o'zbekistonda jinoyatni fosh etadigan mutaxassislar qolmagan qolganlarning ko'pchiligi urushdan boshqasini bilmaydi oldinlari ichki ishlar vazirligi akademiyada to'rt yil bakalavr va ikki yil magistraturada o'qitishardi va ularga tergov surishtiruv va jinoyat qidiruv yo'nalishi bo'yicha dars berilardi mirziyoyev kelib o'qishni uch yil qilib srazu magistr beradigan qilib qo'ydi uch yilda to'g'ridan to'g'ri toğru magistr qilish umuman bazel prinsipiga to'g'ri kelmaydi prezidentning bu qarorini bekor qilib ichki ishlar vazirligi xodimlarini xalqaro standart larga mos prinsipda o'qitishga o'tish kerak deydi ichki ishlar tizimi o'rta bo'g'in zobitlaridan biri o'rta bo'g'in zobitlaridan